Yo, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Nechta non Rahmat. bering? To'rtta non bering. Xo'p bo'ladi. Menga ham to'rtta non berib yuboring. Xo'p bo'ladi, hozir. Mana, akajon. E, mana shuni man olaman. Shoshyotgandim. Kechirasiz. Mana, aka. Xo'p, rahmat. Uzr, tanimadim. Mahallada yangimisiz deyman. Yaqinda ko'chib keldim. Ha, Ismim Umidboy. Xush kelibsiz, Umidboy. Nechta non? To'rtta. Xo'p bo'ladi. Endi, Umidboy, sir bo'lmasa, qayoqlarga yo'l oldingiz? Shu mahallada Rustamboy degan bir yigit bor ekan. Shuni oldiga ketyapman. Mahallani boyi ekan, a? Uch to'rtta bizneslari bor ekan, do'konlari, Samarqandda ham kalbasa zavodlar, a? Shunaqami o'zi? Shunaqa, shunaqa. Taniyman. Yaxshi bola. Shu bola bilan bir ko'rishib qo'ying. Yaxshi-da, mana, aka. Rahmat. Yo'q, yo'q, hozir. yo'q, pul kerak emas. Bugun non tekin. Tekin? Rustamboy sharofati bilan haftada bir marta tekinga non tarqatamiz. Gap yo'q lekin. Qalbi ham boy ekan, a? Shunaqa. Rustamboy bilan o'zi nimaga ko'rishmoqchi edingiz? A. Bundan buyog'iga mahallada ikkita boy bo'ladi. Bittasi Rustamboy bo'lsa, ikkinchisi Umidboy. Umidboy, ha. Shuni aytib bir qo'lini olib qo'yay Rustamboyni. Yaxshi, boylar ko'paysin. Rahmat. Sog' bo'ling. Rustam aka, O, siz Samarqanddan so'rashyapti. Berchi. Eshitaman. Ha, yeb ko'rdim, kolbasani mazasi yaxshi. Faqatchi, sevimli Samarqand yozuvini sal kattaroq chiqaringlar. Keyin ruxsat. Ha, sotuvga chiqarsanglar bo'ladi. Xo'p. Tushunmadim. Rustamboy novvoy? Shunaqa. Tanishganimdan xursandman. Keyin, Umid aka, qarang. Agar boylik jamiyatga foyda bermasa, u ziyonga kiradi. Birinchi navbatda insonni o'ziga, keyin esa jamiyatga ziyon yetkazadi. Shuning uchun Rustamboy nonvoy. Rahmat. Tanishganimdan xursandman. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Kelib turing.